Assalomu alaykum, hurmatli bo'lajak tadqiqotchilar. Men Yoqubjonov Avazbek, Toshkent davlat iqtisodiyot universiteti 1-kurs talabasiman va jahon iqtisodiyoti va xalqaro iqtisodiy munosabatlar yo'nalishida tahsil olaman. Va bugun sizlarga nima o'rgataman? Qisqacha rejam bilan tanishtirib o'tadigan bo'lsam, bugun sizlarga Singapur iqtisodiyoti bo'yicha, ya'ni uning mamlakatning Singapurning, ya'ni Singapur tanlab oldim men. World Bank Open Data saytidan Excel formatda, ya'ni datasini yuklab olish va stataga joylashni o'rgataman. Buning uchun nima qilamiz? Birinchi bo'lib Google ga kiramiz yoki boshqa internet bo'lsa bo'ladi. Yandex yoki brauzerdan World Bank Open Data deb qidirtiramiz va bu yerdan bizga data ochiladi. Ya'ni sayt ochiladi va bizga mamlakat orqali kerak, bizga mamlakat ma'lumoti kerak. Bu yerga qidiruvga biz Singapur deb yozamiz. Singapur haqidagi barcha ma'lumotlar, datalar kelib chiqadi va bizga Excel formatdagisi kerak. Va Excelni ustiga bossak, yuklab oladi. Mana yuklab oldi va men buni yuklab olganman. Mana Excel. Mana. Xullas, sizga qaysi ma'lumotlarni kerak? Iqtisodiyot bo'yicha GDP'simi, boshqa turizm, har qanday o'zingizga keraklilarni tanlab olasiz. Men birinchi bo'lib GDP'ni tanlab oldim. Mana GDP'ni topishda qiynalsangiz, mana aytaylik, shu joyga bosasiz va qidiruvga GDP deb yozsangiz chiqarib beradi. Mana ketma-ket bizga GDP'si kerak. Ya'ni alp ichki mahsulot, yiliga qancha, oyiga qancha, hammasi bor. Bu yerni kopirovat qilamiz va aytaylik, mana 86-qatorda turibdi ekan, ustiga bosamiz, o'ng tugmachani bossak, u chiqarib beradi va kopirovat qilamiz. Mana. Va biz yangi Excel sheet ochamiz. Bu yerga stavit qilamiz. Bunisini bossak vertikal qiladi, bizga gorizontal holatda kerak. Bunisini bosamiz. Gorizontal holatda stavit qildik, ya'ni ko'chirdik. Endi bizga mana bu qator kerak emas, udalit. Bu ham kerak emas, udalit qilamiz. Ya'ni biz nima qilyapmiz? Stataga moslashtirib olyapmiz. Tushuntira olamanmi? Masalan, stataga buni moslashtirib olishimiz kerak. Ya'ni nomlarini o'zimiz tushunishimiz kerak. Nimagaki bu GDP so'zini biz kodlar yozayotganimizda ishlatamiz, biz anglay olishimiz kerak. Shuning uchun oddiy GDP so'zi bilan qoldi. Endi xullas qolganini, yalpi ichki mahsulotini, qolganini, turizm, indikator, ya'ni yillarini ko'chirib olishimiz kerak. Shu ravishda ko'chirib olinadi. Bu yerga ham ketma-ketlikda men uni ko'chirib olganman. Sizlarga ko'rsatib o'taman. Mana shu holatda ko'chirib olinadi. Barchasi turibdi. Endi nima qilamiz? Statani ochamiz. Stat oynasi ochildi va bu yerga biz faylni import qilamiz. Ya'ni biz yuklab olingan Excel faylni. Mana shundoq qilib bu yerga browse qilsak, mana Singapur data deb sarent qilganman. Yuklab olingan va tanlab olgan 5 ta yer GDP'larni tanlab olingan. Manufacturing shularni tanlab olganman. Bu import first variable names bilan bo'ladi deb aytganman. Ya'ni o'shanda variable names da yozib qo'yadi. Mana ko'rishlaringiz mumkin, AB demasdan biz kiritgan, mana GDP deb ketgandik. O'sha hammasi bor. Mana bizni datamizni o'qidi. Mana turibdi, o'sha World Bank Open Datadan olganimiz hammasi ko'rishimiz mumkin. Mana browse deb komanda bersak kelib chiqadi.
ko'pincha years birinchisida turadi. Bu nima qilib o'zgartirsak bo'ladi? O'zgartirishimiz mumkin. Move years. Move years GDP va enter. Mana ko'rishingiz mumkin. Browser qayta ko'radigan bo'lsak, mana years o'tdi. Qolgan bizda birinchi va ikkinchi topshiriqlar bajarildi. Birinchi va ikkinchi topshiriqlar bajarildi. Endi qolganlarini keyingi videolar davomida sizlar bilan ulashib boraman. Ko'rganingiz va kuzatganingiz uchun rahmat. Agarda video manfaatli bo'lgan bo'lsa, fikrlaringizni izohlarda yozib qoldirishingizni so'rab qolaman. Sizlar bilan Avazbek Oqjonov bo'ldi. Hammaga rahmat.